Salom ichida biz mana videoda raqamni topib ko'ramiz. Bir yo'q, bu qaysi bir obunachilar topolmabdiman. Ha, topdim. 3 qaysi edi? 3. 3 qaysi edi? 3, 4, 5. Mana bu. 4, 5 qaysi edi? 8 ekan bu. 5, 6. Qaysi 6 obunachi? 6, 7, 8. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bu videoda topib ko'rdim, endi 5 minutmi ketdi-da, endi obunachilar salom.